Assalomu alaykum. Garchi Joe Bidenning saylovoldi poygasidan chiqishi taxmin qilingan bo'lsa-da, AQSh bilan chambarchasi bog'langan mamlakatlarda bu birmuncha behuzurlik uyg'otdi. Ana shulardan biri hali beri tinch aholi qoniga to'ymayotgan Netanyahu boshliq yahudiylar davlatidir. Isroil urush boshlangandan beri Qo'shma Shtatlarning qanoti ostida bo'lib kelmoqda. Unga na BMT rezolyutsiyalari, na jinoiy sud qarorlari zarracha ta'sir o'tkaza olayotgani yo'q. Biroq mojaroga Hizbulloh hamda Husiylarning aralashuvi katta og'aning mehribonchiliklariga bo'lgan ehtiyojni yanada kuchaytirdi. Ana shunday mas'uliyatli pallada AQShda siyosiy beqarorlik yuzaga kelgani yahudiylar uchun unchalik ham yoqimli ish bo'lmadi va bosh vazir Netanyahu Washingtonga yo'l oldi. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahuning Amerika Qo'shma Shtatlariga tashrifi judayam bir qiyin davrga to'g'ri kelyapti. Ya'ni G'azodagi urush bugungi kunda Livandan tortib Yaman hududlarigacha bo'lgan keng hududlarni qamrab oldi. Ya'ni bugun Isroil bir frontda falastinliklar bilan, ikkinchi frontda Hizbulloh bilan, yana bir uchinchi frontda Yamandagi Husiylar tashkiloti bilan jang harakatlarini olib borishga majbur bo'lyapti. Bir tomondan Eron omili bor. Shuning uchun bugungi kunda o'sha Benyamin Netanyahu juda bir og'ir, murakkab vaziyatni boshdan kechiryapti. Shuning uchun Amerika Qo'shma Shtatlariga safar bo'lgan, ya'ni eng yaqin asosiy ittifoqchisiga bu yerda maslahatlar olib boradi. Endi qanday yo'l tutishimiz kerak? Ya'ni Benyamin Netanyahuning mana shunday bir siyosati, ya'ni olaylik bir asabiylashishga qaratilgan siyosati, qattiqqo'llik siyosati judayam bir xunuk oqibatlarga, og'ir oqibatlarga olib kelyapti. Demakki, bu yerda endi Benyamin Netanyahu siyosiy umrini uzaytirish uchun har uchala lager bilan muloqotlar olib borishga majbur. Ya'ni bugungi kunda u o'zining mamlakat ichkarisidagi ultra o'nchi ittifoqchilarini ko'nglini qoldirmaslik kerak. U ular G'azoda Hamasga qarshi operatsiyani oxirigacha olib borishni talab qilyapti. Aks holda ular mana shu koalitsiyani tark etishlarini va hukumat inqirozga yuz tutishi va yana takroriy saylovlar o'tkazilishini. Ikkinchi tomonda albatta amaldagi rahbar, ya'ni Joe Biden bilan muloqot olib boryapti. Uning tinchlik rejalarini yana bir bor muhokamadan o'tkazadi. Joe Biden albatta mana shu G'azodagi Hamas bilan muzokaralarni davom ettirish borasida bosimni ko'rsatyapti. Bundan tashqari demokratlar lageridagi Kamala Harris bilan ham uchrashadi. Bundan tashqari Donald Trump bilan ham muloqotlar olib boradi. Endi bugun Amerika Qo'shma Shtatlarida judayam bir murakkab vaziyat yuzaga keldi. Ya'ni Kamala Harris judayam yosh va shuning uchun u masalan hokimiyat tepasiga kelish imkoniyatlari borgan sari oshishi mumkin. Ya'ni bugungi kunda o'sha Kamala Harris G'azodagi harbiy operatsiyalarda insonlarning qirg'in bo'layotganiga qarshi chiqayotgan, ya'ni shu G'azodagi harbiy operatsiyalar aniq tiniq bo'lishini talab qilyapti. Lekin u Netanyahu ko'proq mana shu Donald Trumpning, konservator Donald Trumpning hokimiyat tepasiga kelishi tarafdori va shuni ham xohlaydi, chunki u bunga davro beradi, ya'ni har qanday harbiy operatsiyalarni olib borishiga keng yo'l ochib beradi. Men aytmoqchimanki, Qo'shma Shtatlarda qaysi bir lider hokimiyat tepasiga kelishdan qat'iy nazar Isroilni qo'llab-quvvatlaydi, lekin o'sha harbiy operatsiyalar olib borishi bo'yicha ularning pozitsiyalari turlicha. Isroil va AQSh davlatlari o'rtasida Isroil davlatchiligi paydo bo'lgandan beri shakllangan mana shu bir tarixiy traditsiyalar bor. Bu tarixiy traditsiyalar bo'yicha Isroil va AQSh o'rtasida har doim strategik hamkorlik bo'lgan, do'stona munosabatlar bo'lgan, ittifoqchilik bo'lgan. Mana shu tarixiy traditsiyalardan kelib chiqadigan bo'lsak, kim, demak, qaysi partiya Amerika Qo'shma Shtatlarida g'alaba qiladi, Respublikachilar partiyasi keladimi hokimiyatga, Demokratlar partiyasi keladimi, qanday bo'lishidan qat'iy nazar shakllangan tarixiy traditsiyalar buzilmasa kerak. Lekin albatta
liderlarga ham bog'liq. Mana bugungi kunda hokimiyat uchun kurashayotgan Respublikachilar partiyasi vakili Tramp va Demokratlar partiyasi vakili endi mana aniq bo'ldi. Kamala Harris demak o'rtasida demak qaysiki yengadigan bo'lsa shunga qarab bir ozgina mo'tadillashi yoki bir oz radikallashishi mumkin. Katta ehtimol bilan agarda Tramp hokimiyatga keladigan bo'lsa u Isroil bilan aloqalarni juda chuqurlashtiradi, hamkorlikni kuchaytiradi. Shu jumladan Falastinga bo'lgan Isroilning munosabatlarida ham qattiqlik kuzatilishi mumkin. Umuman Trampning hokimiyatga kelishi Falastin xalqi uchun yaxshi emas. U to'liq Tramp to'liq Netanyaxu hukumatini, Likud partiyasini qo'llab-quvvatlaydi bu ma'noda. Endi agarda mabodo Kamala Harris hokimiyatga keladigan bo'lsa, Kamala Harris mana shu mutadilroq, uncha radikal bo'lmagan siyosat olib boradi, lekin u ham baribir mana shu har doimgi tarixiy traditsiyaga tayangan holda Isroilni qo'llab-quvvatlayveradi. Lekin shu bilan birga mana shu Kamala Harris Demokratlar partiyasining vakili sifatida, Demokratlar partiyasi o'sha tarixan Isroilga nisbatan mo'tadil siyosat olib borishi bilan birga u bir yengil har doim tanqid qilib turgan Kamala Harris ham shu traditsiyani davom ettirishi mumkin. Trampga nisbatan Isroilga pozitsiyasi bir qat'iyroq bo'ladi, tanqidlari bo'ladi, lekin umumiy strategik demak o'sha haligi vektor o'zgarmaydi. Netanyaxuning so'nggi bayonotlariga qaraganda Isroil yaqin orada qirg'inni to'xtatmoqchi emas. Chunki yahudiylar o'zlarining tarixiy yerlarini ozod qilish uchun kurashmoqda va har qanday davlatning, har qanday xalqaro tashkilotning bunga qarshi chiqishi borib turgan jinoyatdir. Isroil Amerika Qo'shma Shtatlarining yaqin shartdagi lubimchigi deymizmi yoki eng yaqin ittifoqchi sifatida qolaveradi. Aslida Isroil mavjud bo'lishining asl sababi ham mana shu arab davlatlarini bir ta'sir doirasida saqlab turish, ularning bir rivojlanishiga imkon bermaslikdan iborat hisoblanadi. Va men aytmoqchimanki, mana shu Benyamin Netanyaxuga Amerika Qo'shma Shtatlari Kongressida birgina Benyamin Netanyaxu uchun 4-chi marotaba nutq so'zlash uchun minbar berilayotgani, imkon berilayotganligining o'zi ham Isroil hamon Amerika Qo'shma Shtatlari uchun yaqin sharqdagi eng muhim davlat ekanligini anglatadi. Hali biror bir mamlakat rahbari 4 marotaba yoki 2 marotaba AQSh kongressida qatnashish yoki o'zining nutqi bilan qatnash imkoniyatiga ega bo'lmagan. Bundan tashqari biz juda yaxshi bilamiz. Mana endi hozir bu yerda G'azodagi urushni to'xtatish yoki Falastinga o'sha berilgan muxtoriyatni kengaytirish, ya'ni unga chinakam mustaqil davlatni berish imkoniyatidan ko'ra ham ko'proq bu yerda Hizbullohni qanday tinchitish mumkin yoki bo'lmasa Husaylarga qarshi qanday muvaffaqiyatli kurash olib borish mumkin yoki Eronga qarshi harbiy zarbalar berish imkoniyatlari yana bir bor bu yerda muhokama qilinadi. Ya'ni o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari amaldagi prezidenti Jo Bayden bilan ko'proq ana shu masalalar xususida fikr yuritadi, ya'ni muloqotlar olib boradi. Qo'shma Shtatlar ham Isroilga harbiy texnikaviy yoki moliyaviy yordamlarni ko'paytirish yoki oshirish masalasini bu yerda ko'rib chiqishadi. Tabiiyki, Qo'shma Shtatlar yana o'sha qirg'inkor qurollarini, ya'ni Hizbullohga, G'azodagi tinch aholiga yoki Yamandagi Husiylarga nisbatan qo'llash yoki ularning tepasida turishi aytilayotgan Eronga nisbatan harbiy havo hujumlari hujumlarini boshlash yoki bombardimon qilish masalalarini tabiiyki bu yerda juda ham qizg'in muhokama qilishadi. Agar hokimiyat tepasiga Donald Trump saylovlar orqali keladigan bo'lsa, bu Benyamin Netanyaxuga juda ham katta kuch quvvat beradi. Ya'ni Donald Trump, biz yaxshi bilamiz,
İsrailning o'sha Quddusni yagona va abadiy poytaxt deb e'lon qilish qarorini qo'llab-quvvatlagan va buni Donald Tramp paytida tan oldi. Ya'ni AQShning Tel Avivdagi elchixonasini Quddusga ko'chirishga qaror qilindi. Bundan tashqari Suriyaga tegishli Jolon tepaliklarini bu Isroil tomonidan bosib olingan va mana shu tepaliklarni Isroilniki deb tan olgandi. Shuning uchun aytmoqchimanki, Benyamin Netanyahu ham Isroil ham Amerika Qo'shma Shtatlarining sevimli kishisi sifatida qolishda davom etadi. Yodingizda bo'lsa, mojaro boshlanganda bu urush Falastin davlatining tan olinishi bilan yakun topadi. Chunki Isroil qirg'inni uzoq davom ettira olmaydi, xalqaro bosim ostida yon berishga majbur bo'ladi degan fikrlar yangragan edi. Lekin yuqorida aytilganidek, genotsidning oxiri ko'rinmayapti. Aniqrog'i, uning oxiri G'azo va Falastin yerlarini butkul o'zlashtirib, yahudiylashtirib olishga borib taqalayapti. Biroq bu borada ekspertlarning fikrlari turlicha. Ayrimlari najot tobora susayib borayotgandan xavotirda bo'lsa, boshqalari Netanyahuni tiyishga qodir real kuch mavjudligiga ishonadi. Men Falastin uchun hali biri najot yo'q degan bo'lardim. Chunki bugun hokimiyat tepasida o'sha Benyamin Netanyahuning Likud partiyasi va Falastinning mustaqilligiga butkul qarshi bo'lgan ultra o'ngchilar, ya'ni o'ta o'ng millatchilar hokimiyat tepasida. Ular davrida yoki undan keyin boshqa kuchlar kelgan taqdirda ham Falastinga mustaqillik berish imkoniyati nolga teng. Ya'ni mana shu bugungacha ham juda ko'p bosimlar bo'lyapti Yevropa ittifoq tomonidan yoki boshqa mamlakatlar tomonidan, lekin hanuz Isroil Falastin mustaqilligiga qarshi. Aksincha, bugungi kunda olib borilayotgan G'azodagi harbiy operatsiyalarning maqsadi ham ayon bo'lib boryapti. Bu Hamasni butkul yo'qotish emas, balki G'azo sektorini ham Isroilga butkul qo'shib olish. Mana shu narsani ko'z tutgan holda aytyapmanki, Isroil o'zining hududlarini kengaytirish siyosatini davom ettiradi. Menimcha, Falastin mustaqilligi haqida ko'p gapirilyapti-yu, lekin Falastinga mustaqillik berish emas, balki uning yerlarini tortib olish siyosati davom etayotganga o'xshaydi. Bir vaqtlar Isroilning hozirgi bosh vaziri Benyamin Netanyahu, adashmasam shu 20 yil oldin 2002-yilda bayonot berganda, biz Falastinga mustaqillik bera olmaymiz. Isroil davlati bir atigi 12 ming kvadrat kilometrdagi bir hudud, ya'ni davlat bo'lib qolishini istamaymiz. Shu maqsadda biz Falastinga mustaqillik bera olmaymiz degan bayonotni bergan edi. Ya'ni bugun Washingtonda bo'lib o'tadigan muloqotlarda ham, uchrashuvlarda ham Falastin mustaqillik berish masalasi emas, ya'ni Isroilning bugungi xavfsizligini ta'minlash masalalariga ustuvorlik beriladi. Ya'ni Hamas bilan, Hizbulloh bilan yoki Husiylarning Ansorulloh harakatlari bilan qanday muomala qilish kerak, Eron bilan qanday munosabat yurgizilishi kerak degan savollar atrofida so'z boradi. Shu ma'noda aytmoqchimanki, hali beri mustaqil Falastin davlati, uning najotga erishilishi haqida gap so'z bo'lishi mumkin emas. Lekin bu yerda mana shu Isroil va Hamas o'rtasida, Isroil va Falastin o'rtasidagi konfliktga ta'sir qiluvchi AQShdan ham qudratliroq bir kuch bor. Bu Yevroittifoq. Buning sababi bor. Sababi Yevroittifoq, demak, dunyoda Isroil bilan eng katta savdo aylanmasiga ega bo'lgan hudud hisoblanadi, davlat hisoblanadi. Amerika bilan Isroil o'rtasidagi savdo aylanmalariga qaraganda, iqtisodiy munosabatlarga qaraganda, demak, Isroil va Yevroittifoq o'rtasidagi iqtisodiy munosabatlar, iqtisodiy integratsiya darajasi ancha yuqori. Agarda Yevroittifoq harakatga kelsa, Yevroittifoq mana shu Likud partiyasiga, uning lideri Netanyaxuga nisbatan bir jo'yali ta'sir ko'rsatish mexanizmlarini ishlab chiqsa, masalan bir sanksiyalar e'lon qilsa, albatta Netanyahu Hamasga nisbatan, Falastinga nisbatan o'zining pozitsiyasini o'zgartirishi mumkin. Endi bu yerda mana oxirgi bir hafta ichida Xitoyning ham mintaqada o'zining mana shu bir ishtirokini ko'ryapmiz. Xitoy hamma Falastin liderlarini
shu jumladan mana shu bir biriga dushmanlik qilayotgan mana bir 15 yildan beri bir biriga nisbatan dushman bo'lgan Hamas va Fath partiyasi liderlarini ham jami ular 14 ta partiyadan iborat ekan Pekinga yig'ib kuni kecha ular o'rtasida konsensusga yara konsensus yaratilishiga erishdi. Ular endi mana shu Pekin o'sha konferensiyasidan keyin demak haligi bo'lingan ikkita front bo'ylab emas, balki yagona front bo'ylab harakat qiladigan bo'ldi. Bu umuman olganda Falastin xalqining pozitsiyasini xalqaro darajada juda kuchaytiradi va bu endi mana shu katta mintaqadagi va dunyodagi katta o'yinchilarni bu yuz bergan fakt bilan hisoblashga majbur qiladi. Xulosa o'rnida Kamala Harrisning nomzodi haqida. Tramp bu nomzodni ham masxara qilib, ustidan mag'zava ag'darishga ulgurdi. Bunga javoban Kamala Harris prokurorlik faoliyati davomida juda ko'p firibgarlar va lottibozlarni ko'rganini, Tramp aynan o'shalarni eslatishini aytdi. So'nggi so'rovnomalarga ko'ra Kamala Harris hozirdanoq 44% ovoz bilan Trampni ortda qoldirmoqda. Unda 42%. Mutaxassislar hali Donald Tramp raqibi Joe Biden emasligidan afsuslanadi degan fikrlarni ham bildirishmoqda. Saylovlarda bu xonimni yengish Tramp tarafdorlari o'ylaganchalik oson bo'lmasligi aniq. Bugungi mavzu nuqtai nazaridan qaraganda esa Kamala Harris hech bo'lmaganda Netanyahuning qonxo'r siyosatini tanqid qilishi va bu tanqidlar meva berishiga umid bog'lash mumkin. Zotan, noumid shayton deydilar.